Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'z ishqibozlari, hisori qo'z ishqibozlari. Qo'zlar mana simjunlaridan kelibdi, zo'rlaridan kelibdi. Bugungi videomizda shu 3 oydan 4 oygacha bo'lgan qo'zlarni sizlarga azorni qilib beramiz, hurmatli obunachilar. Videomizni chorva guruhlariga tarqatib, tavsiya qilib qo'yasizlar. Kanalimizga obuna, kanalimizga mehmon do'stlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pastli tugmasini bosib obuna olmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Shunda biz chiqarayotgan videolarda hammasini birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga, hop, seshanba, 25-aprel 2023-yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ning oldida Hammar akamizning xonadonlaridamiz. Hammar akamiz o'zlari. Birinchi qo'l, birinchi marta videoga chiqaryaptilar akamiz. Bugun qo'zilarni mana ko'ryapsizlar. Obunachilarni xursand qilaman, klientni ko'paytiraman deyaptilar. Narxini ham juda yo'lida qilib arzon qilib beramiz deb qo'yaman deyaptilar. Qo'zilarni ko'ryapsizlar, mana qarang. Kashdan ham ko'pi. Endi birinchisiga ozgina, ozgina go'zallaridan olib keldik. Obunachilar maza qilsin. Qarang, to'g'ri. Mana deyapti, hurmatli obunachilar, bu qo'y. Toza hisoriman deyapti, qaranglar mana. Qarang qo'zilarni. Mana eshit yo'q, yonma-yon turgan ham bir bor. Qarang endi. Sog'liqlari ham bormi bular? Sog'liqlari klient ko'p ham aka, sog'lig'iga. Sog'liqlaridan qo'shib keldi iloji boricha. Ko'pchilik sog'lig'idan so'rayapti, hisorini nasl qilib olaman. Xo'p, nechta sog'liq, nechta qo'chqor aka bitta? Bitta 20 ta qo'chqor, 20 ta sog'liq. 20 ta qo'chqor, 20 ta sog'liq, ha? Qo'p qo'chqor bor edionlarga ruxsat, qarta 20 ta sog'lig'ini bitta olsa ham bo'laveradi, qarang. Tonini, simjunligini. Zo'r kelishgan. Zamin nechta bitta? 40 ta. Bitta 40 dona edi. 3 oyda shuni atrof qaranglar, mana qo'zini qaranglar, mana qo'zini. Tamom qaranglar. Qo'chqormi? Qo'chqor edi bu. Qo'chqorlar. Soliq oladigan akalarimizga mana shu qo'chqor tavsiya qilaman, qo'shib olinglar. Mana shu 20 ta soliqqa mana shu qo'chqorni olib qo'shib olishsa elbi. Belini qaranglar. Nasl qilib olishadi, xudo xolasa 4 yil, 5 yil bolasini olishaveradi mana shu qo'ylar. Yo'q, lekin. Qo'yaveraman. Noyatda go'zal qo'zlar. Videoda boshida aka narxini yo'lida qilib beraman. Hali bunaqa narxda qo'z sog'lig'i chiqarishgan yo'q dedingiz. Klient o'rgatishga elbek, xudo xolasa atrofdan jali vahima qilib 200 ming yordam demaymizu, 50 ming, 100 ming yildan sal yo'lda qilib beramiz. Xo'p, aka dastavkasi 2 kishini qo'y, xudo xolasa. Dastavkasini aka endi boshqa joylarga chiqaryapti. Samarqandga yetkazib berishyapti. Yetkazib beramiz elbek. Qatgacha yetkazib berasiz dastavkalarini, masalan, bitta olganga, ikkita olganga. Xorazmga yetkazib beramiz. 40 tane on yenge, Xorazmga yetkazib berasiz. 20 ta soliq, 20 ta qo'chqor. Hurmatli obunachilar, ekranimizdagi raqamlarga telefon qilib, bemalol gaplashaverasizlar. Hozir Hammar akamdan narxlarni olib beramiz. Hammar aka, narxini qanchadan qilib berasiz endi aka? Narxini 1.400.000. 1.400.000 optimga. Optimga. 1.400.000. Endi bitta joyda tanlaydigani ham yo'q-ku aka, bir boshdan tanlab-tanlab olishaveradi shu 1.400.000. Yo, qo'shilib qoladimi? Qarab turing. Shuni o'rtasiga shuni kirib turing. 20 ta baqa o'tdi-ku endi. 20 ta baqa o'tdi. Yarmi baqa o'tdi mana, yarmi baqa. Yarmi baqa. Xolasa baqani olsa 14 dan, xolasa bu tomonini olsa 14 dan. Farqi yo'q. Ichida qo'yuq suyuq ketaveradi. Qo'yuq suyuq ketaveradi. Endi men aytganim, hozir 20 ta tanlab olaman desa qo'shilamanmi, qo'shilmaymanmi? Nafa endi ozginadan qo'shilar. Nima yilsiz 5 qo'l barobar bo'ladi. Oldi 4 oylik bo'lsa, keti 3 oylikda sal bo'yida, sifatida bir xil farq qiladi. Sifatimiz farq qiladi. Hop, shuni qo'shilmaydi, ozgina qo'shiladi. Shuni qo'shilmasdan aka 20 ta tanlab olsa ham, 10 ta tanlab olsa ham, mana shu 14 dan bering aka. Mana klient o'rgatishga. Telefon qilishyapsan, kelishamiz. Telefon qilishyapsan, kelishamiz. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar, xudo xolasa narxini unaqa telefon qilganlaringdan keyin hali qo'shtirib olib, qo'shtirib olib kelganlaringdan keyin narxini o'zgartirib olaman demayman deyaptilar. Agarda kelganlaringdan keyin yo narxini o'zgartiradigan bo'lsalar, Hammar akaning kommentariyasiga yozib tashlaverasizlar. Bu aka qimmat sotar ekan. Bitta olamiz deganga endi o'ziga qarab. Bitta ikkita olganga, lekin qo'shiladi aka. Ko'p tarashyapti, ikkita. Bitta ikkita olganga, lekin bitta ikkita olganga nechta bilan qo'shiladi aka? Holatiga qarabdi, katta kishi. Eng kattasi 100 ming qo'shiladimi? Qo'shiladi, 100 ming, 150 ming. 100 ming. Kichikrog'ini olganga pasayadi. Xo'p, aka, eng kichikrog'ini olganga 14 dan pasayadi. Ichidan tanlab olsa 1.5 million bo'ladi aka. 1.5 dan tanlashaversinmi ichidan? Hurmatli obunachilar, qo'ylarimizni bitta joyga to'plab oldik. Qora ishqibozlarning qop-qorasidan olaman desam, qoralarni qaranglar.
Agar eng kichkinasidan o'zingiz terib bersiz aka, eng kichkinasi ham endi qaysi bitta yumi? Eng kichkinasi ham endi mana shu. Aka 1.300 dan ketaveradimi shunaqasi? Yo'q, 1.300 dan. Buni endi eng kichkinasiga o'tib beraman deyapsiz-ku 14 dan aka. Endi eng kichkinasidan 10 ta olishadi. Qiziqqanlar telefon qilib olsin. 13 ta qilib berasiz. Eng kichkinasidan 10 ta. Kichkinalar. Kelishinglar, o'tib berasiz 14 dan. 14 dan o'tib beraman deyapsizlar. Eng kichkinalardan olsalaring 14 dan o'zlari tanlab chiqarib berar ekanlar. Kattalarni olsalaring 1.5 dan 1 ta olsalaring ham 2 ta olsalaring ham tanlab olar ekansizlar. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Devtex'ni oldan chiqaryapmiz. Telefon qilib qo'yanini hammalagan o'zlaridan qo'yan ma'lumotlarni olaverasizlar. Lokatsiyalarni tashlab berishadi. Lokatsiyasini o'sha kanalimiz o'ziga ham tashlab profilga o'tsalang, lokatsiyasini tashlab qo'yaman, bemalol kelaverasizlar. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Videomiz chorva yurtlarida tarqatib turinglar, hurmatli obunachilar. 20 mingta bo'lishimizga ham oz qoldi. Like'lar tirsillatib bosib, chiroyli kommentariyalar kutib qolamiz sizlarni. Shu, hurmatli obunachilar. Aka zakaz qilsa bundan kattalarini ham olib berasizmi? Ha, olib beraman. Bundan kattalarini ham olib beraman aka. Mana qarangda qo'ylar. Telefon qilib bog'lana olasiz. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz nihoyasiga yetdi. Keyingi syomkalarda ko'rishib ketib qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.